Ozoda xonim Nursaidova degan aktrisamiz bor, bilasizlar. Oxirigacha ko'ringlar, iloji boricha tarqatib yuboringlar. Ana o'sha opani klip jarayoniga mani Sabrina degan tanishimni chaqirishgan массовка ga. Qiz borgan paytda gelikka oldidan o'tib berasiz deb aytishgan. Eng qizig'i, gelik rulida 16 yoshga to'lmagan, voyaga yetmagan, права si bo'lmagan qizni o'tkazib qo'yishgan. U qiz каблук da bo'lgan. Sabrina gelikka oldidan o'tayotgan paytda qizni bosib ketgan Sabrinani. Tosh suyaklari singan, 4 tonnali mashina. Hozir 9 soatlik operatsiyani boshdan o'tkazib, nechadir kun komada yotib, operatsiyadan chiqdi. Eng qizig'i, tirik qolmaydi deb aytishgan edi, tirik qoldi. Bitta oyog'i 7 sm kalta bo'lib qoldi. Faqat hozir nogironlar aravachasida harakatlanyapti. Eng qizig'i, bu paytda Ozoda opani komandasi: "Iltimos, hech qayerga hech narsa demang, biz o'zimiz yordam beramiz, oyoqqa turgungacha yopti yopti qilamiz" deb aytishgandi. Operatsiya paytida ham tepasida turishmagan, klipligini ovurishgan va operatsiya tugagandan keyin ham klip premyerasida bizni aktrisamiz deb qizil gilamlarda beti chidab yurgan. Videoni keraklicha tarqatinglar, tegishli joylarga yetib borsin va Ozoda Nursaidova ham, rulda bo'lgan qizaloq ham va o'ttiga productionlar rejissyorlarigacha qonun oldida javob berishi kerak. Chunki bitta odamni salkam o'limdan qoldirib, nogiron qilib qo'yib, mana bu yerda qonun oldida javob bermasdan bemalol yurishga haqqi yo'q hech kimni. Mani tanishim, jonim achidi shu narsaga. Yana bitta video.